Ana endi 3 ta holatni ko'rib chiqamiz. 3 ta moddadagi holatlarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi gaz holat. Birinchisi gazlarda. Gazlarning shakli qanaqa edi? Shakl va hajm haqidagi xususiyatlari qanaqa edi? Gaz shakl va hajm. Shaklga, hajmgachi? Hajmga ega emas. Gaz xohlagan hajmga kengayaveradi. Idishni hajmini nima qilaveradi? Olaveradi va idishni shaklini ham egallaydi butun hajm bo'yicha. Gaz molekulalari o'zaro orasidagi masofa qanday bo'ladi? Juda uzoq bo'ladi, to'g'rimi? Gaz molekulalari orasidagi masofa juda siyrak bo'ladi. Siyrak bo'lganligi uchun ularni deyarli orasida 2-3 atom joylashadi deya olmaymiz. Shu uchun potensial, demak, gazlarda lekin tezlik nima bo'ladi? Bitta molekulada joy erkinda, xohlagancha tezlik bilan xohlagancha sayohat qilish imkoniyati katta. Shu uchun uni kinetik energiyasi potensial energiyasiga nisbatan nima bo'ladi? Kinetik energiyasi gazlarda potensial energiyaga nisbatan juda katta bo'ladi. Tushundingizmi? Juda katta bo'ladi. Ya'ni potensial energiya gazlarda molekulalar orasidagi masofa uzoq, u yerda o'zaro ta'sirlashish juda kam bo'ladi. Mana miqdor o'ta kam. O'ta kam bo'lgandan keyin lekin tezlik nima bo'ladi? Katta bo'ladi. Gazlarning gazi tez tarqaladi. Molekulalarning harakati juda tez. Chunki joy keng. Sirak joy keng, xohlagan joyga sayr qiladi. Travel zo'r bo'ladi. Keyin demak, shu holatda tezlik katta bo'lgani va orasidagi ta'sir juda kichik bo'lgani uchun kinetik energiya gazlarda nima bo'ladi? Potensial energiyadan juda martanib, 2 ta degan juda degan, o'ta katta degan. Xo'sh, ikkinchisi suyuqliklarda. Suyuqliklarda qanday bo'ladi? Suyuqliklarda deyarli orasidagi masofa bir molekula masofasicha bo'ladi, o'rtacha. Bir molekula masofasicha bo'ladi. Shuning uchun u yerda suyuqliklar molekulalar harakat qiladi, to'g'rimi? Suyuqlikka rang qo'shadigan bo'lsak, ular bemalol nima qiladi? Aralashadi ranglar. Ya'ni rang aralashmaydi, nima aralashadi o'zi asli? Molekulalar bir-biriga qo'shilib ketadi, diffuzion sasi bo'ladi. Shu holatda demak, molekulalar tezlikka ham ega bo'ladi va o'zaro ta'sirga ham ega bo'ladi. Shuning uchun suyuqliklarda demak, kinetik energiya bilan potensial energiya qariyb teng bo'ladi. Tushundingizmi? Qariyb teng bo'ladi. Va 3-chi holatda qaysi qoldi? Qattiq jismlarda. Qattiq jismlarda nima bo'ladi endi? Qattiq jismlarda molekulalari ko'chadimi yo'qmi? Qattiq jism molekulalari harakat qilmaydi, to'g'rimi? Harakat qilmaydi. Bir joyda qotib turadi. Qotib turadi ham emas, tebranib turadi. Lekin nimalari ko'chadi ularni? Atomlarning ichida nima ko'chadi? Elektronlar, elektr toki o'tsa harakatlanadi, to'g'rimi? Xo'sh, molekulalarni o'zi ko'chmaydi. Demak, u yerda tebranma harakati yuzaga keladi. Lekin molekulalar o'zaro qattiq jismlarda qanday joylashgan? Zid joylashganligi uchun unda ta'sir energiyasi nima bo'ladi? Katta bo'ladi. Lekin molekulalar harakat qilmagani uchun tezlik nimaga teng? 0. 0 bo'lsa kinetik energiya nima bo'ladi? 0. Tushundingizmi? Endi to'la qolin 0 bo'lmaydi. Harakatda bo'ladi, tebranma harakatda bo'ladi. Shuning uchun potensial energiya qattiq jismlarda kinetik energiyadan nima bo'ladi? Juda marta katta bo'ladi. Juda marta katta bo'ladi. Potensial energiya qattiq jismlarda shunday bo'ladi. Ana shu xulosalar, demak, mana bu o'zaro ta'sirga bog'liq holatda bo'ladi. Endi sekin yozib olasiz.